Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Dilraboxon opa, yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Avvalambor, bugungi tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Umringiz uzun, qadami joningiz sog' omon bo'lsin deb qolamiz. Qarshi olayotgan bu yoshingizga ilohim yana ko'p yoshlar qo'shilsin, opajonim. Rahmat, sog' bo'ling, rahmat. Ayni daqiqalarda biz sizni Yurakdan xatlarim loyihasidan sizga qo'ng'iroq qilayapmiz. Bu loyihaning boshlovchisi Gulsanamxon bo'laman, opajonim. Mana shunday ajoyib kun, tavallud ayyomingiz munosabati bilan loyihamizda sizni qutlash maqsadida eng yaqin insoningiz tomonidan sizga o'qib eshittirishim kerak bo'lgan tabriknomalar o'rin olgan, opajonim. Rahmat, rahmat. Sizningcha, mana shunday tabriknomalarni yaqinlaringiz orasidan kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Turmush o'rtog'im yo'llagan bo'lishi mumkin. Yo opa ukalarim, yo qizim, ukammi. Bo'lmasam man sizga o'zim yordam berib yuboraman, opajonim. Loyihamizning bugungi tavallud ayyomi bilan sizni juda ham qattiq qadrlovchi jigarbandingiz, ko'zmonchog'ingiz, qizingiz Munavvaraxon sizga tabrik yubordilar. Rahmat. Minnatdormiz. Qizingizni hamma barcha barchasini sizga tabriknomalari bor. Ijozat bersangiz, sizga o'qib eshittirsam maylimi, eshitasizmi? Mayli, rahmat. Bugun dilda ajib hayajon, bugun quyosh o'zgacha porlar. Bugun sizni shirin orzular yana bir bor bag'riga chorlar. Ayta turlar turfa qutlovlar, umringiz go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bugun shodiyona, bugun tantana. Bugun men kutgan eng yaxshi sana, bugun mendan baxtli odam yo'q yana. Tavallud ayyomingiz muborak, ona. Jon onam, so'zlasam so'zlarim yetmas. Meni hech kim sizdek baxtiyor etmas. Allohim menga bergan xuvabaredona, tavallud ayyomingiz muborak, ona. Assalomu alaykum, o'zimning mehribonim, jondan azizim, jonajonim. Eng qadrligim, eng kerakligim, sizni bugungi tug'ilgan kuningiz, yangi yoshingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Allohim umringizni uzoq, joningizni salomat qilsin. Ilohim bu olamdagi hamma baxtlar sizga baxshida bo'lsin. Hech qachon bu hayotda dard g'am ko'rmang, mehribonim. Bizlarni baxt kamolimizni ko'rmoqlik doimo sizga nasib qilsin, deya qizingiz Munavvaraxon sizga tabrik yo'llabdilar, opajonim. Rahmat, rahmat, ilohim. Baxtimga sog' bo'lsin. Ilohim, opajonim, niyat qiling yomon bo'lmasin, orzu qiling armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta, Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Opajonim, yana bir bor payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat, sog' bo'lsin. Rahmat, opajonim. Baxtimga. Ilohim, opajonim. Qizingizga samimiy tilaklaringiz bo'lsa, bizning kanalimiz orqali yetkazishingiz mumkin. Rahmat, boriga shukur, Allohimni berganiga shukur, shu qizimni, shu qiz uchun yashayapman. Hayajondaman, gapirolmayman. Albatta, opajonim. Albatta, bu quvonch ko'z yoshlari. Albatta. Yana bir bor, opajonim, tug'ilgan kunlaringiz bilan muborakbod etamiz. Ilohim bunaqa kunlarni ko'pini ko'rib yurish sizga doimo nasib qilsin. Ilohim, rahmat singlim, sizga ham joningiz sog' bo'lsin. Shunaqangi odamlarni xursandchiligini ulashishga hamisha hissa qo'shayotganingiz uchun rahmat sizga ham. Rahmat, Omadingiz opajonim. bersin. Qizimga ham rahmat, baxtimga sog' bo'lsin, ilohim. O'zim o'ylaganda baxtliroq bo'lsin. Ilohim, opajonim, sizga ham kattakon rahmat samimiy tilaklaringiz uchun. Rahmat singlim. Xo'p, rahmat kattakon. Xo'p, xo'p, sog' bo'ling, salomat bo'ling.